Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar Izzat TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi mavzuyimizda judayam samimiy va muxlislarini mehrini qozongan aktrisa Feruza Yusupova haqida gapirib o'tamiz. Feruza bolaligidanoq kinolarda tasvirga tusha boshlagan. Hozirgi kunga kelib esa nafaqat kinoda, hattoki kliplarda ham o'zini qobiliyatli ekanligini ko'rsatmoqda. Hozirda esa barcha vatandoshlar kutayotgan Elparvar nomli kinoda ham ishtirok etmoqda. Feruza Yusupova yosh bo'lishiga qaramay 10 ortiq filmlarda rol o'ynagan. 2013-yili ishlab chiqarilgan Sabr nomli filmda ham bosh rollarda Dilbar ismli qizcha rolini ijro etgan. Va shu borada Xazon, Men Yulduzman, Jodugar, O Maryam Maryam filmlariga ham o'z hissasini qo'shgan. Shunday qilib azizlar, oz bo'lsa-da Feruza Yusupova haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Yosh aktrisamizga sog'lik va qilayotgan mehnatlariga rivoj tilagan holda videoyimizni yakunlaymiz. Agarda siz Feruza Yusupovani ashaddiy muxlisi bo'lsangiz, Feruzaga tegishli Instagram ssilkasini opisaniyada qoldiraman. Sizlar bilan Izzat TV kanali bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa like bosib bizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.